Hammaga salom, bolalar. Men bugun video olyapman. Bugun jo'ram Mansurga parkour mana challenge, to'xtab turay. Hop. Challenge tayyorladim. Men telefonimda o'ynaydi. Agar yana qilib o'tsa, ko'zlarining oldida meni tepadi. Agar o'tolmasa, tepadi. Bunadan o'tolmayapti-da. Buni bitta sinab ko'rdim. Sakrashib borsam deb sakramay tushib ketdi-da. O't, o'tmasang tepaman, uchta jon. Bu. O, молодец, o. Молодец. Молодец, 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 молодец. Молодец. Молодец! Bitta jon ketdi. To'xta, o'ltirsin. Ana ichida narsani bor, sandiq ichida. Ustini bosib oldim. To'rtta, to'rtta. Bo'ldi. Qani? Nima ushlamang, ushlama. Молодец, молодец. Молодец! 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 Bitta jon ketdi. Ay. Bo'ldi, uchta joning ham tugadi. Молодец. Ber. Ber, ko'zlaringni oldida Mansurjonni o'ldiramiz. Buni keyingi qismda ko'rasiz albatta. Hozir telefon qotib qolibdi просто, bolalar. To'g'risi. Hozir ko'rsataman, yangi video jarayoni qotib qoldi. Videoni chiqaraman, yo'q.